Deputatning bir kuni dasturining navbatdagi sonida Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati O'zbek fraksiyasi a'zosi Rasul Kusherbayevning bir kunlik faoliyati bilan yaqindan tanishamiz. Kusherbayev Rasul Hidraliyevich 1987-yili Toshkent viloyatida tug'ilgan. Millati qozoq, ma'lumoti oliy. 2010-yili O'zbekiston Davlat Jahondillari universitetini tamomlagan. Mutaxassisligi xalqaro jurnalist. Ish faoliyatini 2007-yili O'zbekiston Toshkent viloyati kengashi yoshlar bilan ishlash bo'lim mudiri sifatida boshlagan. 2013-2015-yillarda Yangiyo'l ijtimoiy siyosiy gazetasi bosh muharriri lavozimida ishlagan. 2015-yili O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputatligiga saylangan. Bugungi kun davomida, demak, menga ijtimoiy tarmoqlar orqali bo'lgan murojaatlar, shuningdek, aholi tomonidan takroriy ravishda bo'layotgan murojaatlar inobatga olib, o'sha saylov okrugidagi bir qator masalalar joyiga chiqib o'rganish rejalashtirganman. Dastavval aytish kerak, Yangiyo'l shahri bozor hududini kengayish natijasida bir qator xonadonlar shu buzilishga tushgan va ularni uylari buzilib, ular ayni paytda vaqtincha bir qismi Yangiyo'l mehmonxonasida va bir qismi o'sha vaqtinchalik boshqa uylarda ijara asosida yashayapti. Ular tomonidan tushgan shikoyat, demak, o'sha sharoitda yo'qligi va ular uchun belgilangan uy-joylarda haligacha bitmayotganligi haqida bo'lgan edi e'tiroz. Borib mana shu masalani o'rganishni rejalashtirganman. Shuningdek, ayrim banklarimiz tomonidan shirkatlarga hali hanuz ajratilgan mablag'lar kredit shaklida bugungi kungacha o'z vaqtida ajratilmayotganligi masalasi murojaat bo'lgandi. Mazkur masalalarni to'liq o'rganib chiqish va bunga yechim izlash bugungi kun tartibidagi masalalardan iborat. Bugungi kunda O'zbekistondan saylangan deputatlar tomonidan ijtimoiy tarmoqlarda o'z saylovchilari, aholi bilan doimiy muloqot tizimi yo'lga qo'yilgan. Zamona zayl bilan yangi usullar o'zining birmuncha natijasini beryapti desak, adashmagan bo'lamiz. Rasul Kusherbayev ham ijtimoiy tarmoqlardagi o'z sahifalari orqali saylovchilardan kelib tushayotgan murojaatlarni o'rganish va ularni hal etishga alohida e'tibor qaratmoqda. Ana shunday murojaatlardan biri Yangiyo'l shahrida istiqomat qilib kelayotgan bir guruh fuqarolardan kelib tushgan. Unda ma'lum qilinishicha, Yangiyo'l shahridagi dehqon bozorini qayta qurish va rekonstruksiya qilish borasida hukumat qarori qabul qilingan. Oximboyev ko'chasidagi 17 xonadon mazkur hududda joylashganligi bois o'tgan yili buzib tashlangan. Deputat uylari buzilgan fuqarolarning murojaatini tinglash uchun ular vaqtincha istiqomat qilib kelayotgan Yangiyo'l mehmonxonasiga tashrif buyurdi. Oximboyev 34-36 yili 6 ta oila turardi. Lekin men bilan qizimga konfitsiatsiya to'lashdi, bozor tomon boshqalarga to'lashmadi ular. Lekin biz gostinitsiyaga sig'olmaganimiz uchun, katta oila bo'lganimiz uchun har qayoqda ko'chada yashayapmiz. Sharoitimiz rasman og'ir. Ota-onam qolgan mulkini, magazinlarini, uy-joylarini ham hech narsa xalqqa berilmadi. Faqat bordik, haqorat eshitdik hokimiyatdan Fazliddin degan zam hokimimiz bor ekan. Yaqinda katta opam shunaqa haqoratlab, onam o'limda ayblab, oilaviy ishlarimizga aralashib shunaqa yomon haqorat qilganlar. Guvohlar ham bor. Hozir uylarda infarkt bo'lib yotibdilar. Biz hokimimizni Farhod akaning gaplariga kirib, prezidentimiz nimalar tashabbuslarini rozilik berdik. Bizga bir parcha qog'oz bir so'raganimiz ham bermadi. Ularning so'zlari, va'dalariga ishondik biz hammamiz, va'dalarga. Lekin shu paytgacha mana qo'ni-qo'shlarim biror martadan bizdan xabar olishdimi? 6 oy bo'ldi uy buzilgan. Qish kunida, sovuq kunda nevaralarim gazlarni, svetlarni o'chirib qo'yib, ko'chaga olib qo'yishdi, olib chiqib qo'yishdi. Aytadiki, vatan deydi ostonadan boshlanadi. Vatanimizdan mahrum qilishdi ular bizlarni. Qo'limizga bitta order ham bermadi. Kvartira o'zingizlar topinglar dedi. Davlat hech bo'lmasa olib qo'ygan uylardan beringlar dedi, bermadi. Opacham bitta turibsizlar mana. Bular nogir, bular ham kasal, invalidlar. Akam kvartirada, men ko'pda akamniki uyga onam olib chiqib ketdim. Onam uyga ketdi, 2 marta infarkt bo'ldi. Umuman hech qanaqa hokimiyatdan yordam bergani yo'q. Kattadan qilingan bo'yicha anaqada turamiz biz. Damko dedi. Reanimatsiyani olib ketayotganda hokim o'zi kirib keldi. Ko'r hozir karantinimiz dedi. U bu narsa yordam bering dedi. Desa garshoq beraymi dedi. Odat ustida izivatsiya qilib. Biz uyimizni zo'rg'a qurdik. Buzilmaydi, buzilmaydi dedi. Akam Rossiyaga borib zo'rg'a uyimizni qurdim. Zo'rg'a qurganimizda uyimizni shunday kelib buzib tashlashdi. Uylarni hammasini, bolachaqa hammasini qarab meni qo'limga qarashadi. Rossiyaga borib ishlab kelaman, hammasini boqaman o'zim. Orttirib qurilish qildim 2 yilda. Qo'shnilar ko'rishdi. Buzilish boshlanadi deganda hokimiyatga kirdimda, qog'oz beringlar, men uyimni quraman, uyim avariyali holatda, nima qilay desam, sizlar uyingizni quravering dedi. Sizgina o'ylab chiqamiz, ko'chada qolib ketmaysiz dedi. Konfitsiyasiya qilib beramiz deyishdi. Men uyimni qurdim. Bitganda buzib tashlashdi.
Borsam endi hech kim ishlasa nima? Kelib ko'rsatdim, kadastrchilarga ham ko'rsatdim uyimni. Uyim yangi qurilgan uyimni buzib tashlashdi. Men ayol kishi bo'lsam, o'zim mehnatim bilan shuni qilib, nevaralarimni katta qilib, uylantiraman deb turgan joyimda mana buzishdi. Hokim xursand bo'lasizlar, menga hali rahmat aytasizlar deb aytganidilar. Biz ularga ishondik. O'zimiz yangi yo'lli bola. Ishondik, ota-onasini hammasini taniymiz ularga. Endi men olib borib kichkina katalakka olib qo'ysam, men qanaqa uylantiraman o'g'illarni keyin? Qanaqa bo'lib o'tda yashaydi? Oilalarning 8-tasi Yangiyo'l shahar mehmonxonasida, 29-tasi esa vaqtincha ijarada yashab kelmoqda. Qolgan oilalar yaqinlari qarindoshlarnikida kun kechirishyapti. Xonadonlar Yangiyo'l dehqon bozori hududiga o'tib ketganligi uchun bozor ma'muriyati oilalarning ijara pullarini to'lashni o'z zimmasiga olgan. Masalaga oydinlik kiritish maqsadida bozor rahbari Nabi Isonboyev deputat va aholi muloqotiga taklif etildi. Biz hammasini chaqirdik. Aytdik, buna gasinchi. Yoki bo'lmasa bironta xonadondan joy olinglarda arenda pulini bizga to'lab berib turamiz. Xuddi shu ishni qildik. Hozir 23 million har oyiga pul to'lab beryapti. Gastinchiga 7 milliondan oshiq. Xonadonlarni har bittasi bitta xonadonda joylashgan bo'lsa, har bittasi mana shartnomani tuzganmizda shu uyning egasi bo'ladi. Hammasiga 800 mingdan pul o'tkazib beramiz. Buzilsin. Buzi qursin va egalik huquqi berilsin degan bosh vaziri qarorlarini chiqarib olgan. Bozor rahbari ham aholiga shahar hududida qurilayotgan yangi uylardan xonadonlar ajratilishini aytdi. Ammo qachon degan savolga yelka qisgancha bilmayman deb javob berdi. Muddati ko'rsatilmaganmi? Qachon bular uy joyiga borib yashaydi? Bitishi bilan o'tishi. Bitadigan odam bitkizish surovini olmaganmi jana muddatini? Endi ular vaziyatni kuzatib turib savol tug'iladi. Uylari buzilgan fuqarolarga shahar hokimligi kelgusida yangi uylarga ko'chib chiqishlari uchun biror bir xat hujjat qilib berishi kerak emasmidi? Ishning boshida turgan mas'ul sifatida yangi uylarning qurilishi, ajratilishi bo'yicha ularga muntazam ma'lumot berib turish ham ularning zimmasida emasmi? Darda o'ziga yetarli bo'lib turgan fuqarolar yordam so'rab hokim o'rinbosariga borsa-yu, ularni turli noo'rin so'zlar bilan behurmat qilishi to'g'rimi? Позрительно, когда я подошла, сказал, какие варианты есть? Он не знаете, что сказал? Рожай. Вот родишь, и тебе трёхкомнатную дам. Причём девочку рожай до дома. Он лично. Ёзген хохозила, айнан пален манге келады. Ёз урмейлэ куп тошкенге дедилар. Мэй кайстыр маады, слыги тахты там боген. Kelavani uchini topish uchun deputat hokimiyat mutasaddilaridan vaziyatga tushuntirish olish maqsadida shahar hokimiyatiga qo'ng'iroq qilib, hokim va uning qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosarining qabuliga kirmoqchi ekanligini bildirganida, ular ish yuzasidan chiqib ketishganligini, tushdan so'ng qaytishlarini aytishdi. Ungacha vaqtdan unumli foydalanib, uylari buzilgan fuqarolarga berilishi va'da qilinayotgan, shaharda bunyod etilayotgan yangi uylar tomon yo'l oldik. Deputat reja asosida 12 ta 7 qavatli uylarning qurilish ishlari bilan ham yaqindan tanishdi. Uy 42 kvartiralı, 2 podyezdi. 7 kvartiralı, 2 podyezdi hem lift buladı. Farklı podyezdi 1 kvartada, bitti 2 kvartiralı, 2-3 kvartiralı kvartiralı. Konadan dolayı. Bu da bağlı bana 2 kvartiralı kvartiralı. Bu uylarının hamasının özünün egeleri var. Hamasını payınla gel. Kim kaysin doğal yaptı, kim kaysin egesiyle bıraslan yok. Bizde de yani onun ruhatı yok. Bizde ruhatı da diye bizde buluşunu koca diyemiyor. Bizde hamma kvartiranı bir kıl proyekte asası da, ruhatı asası da kuramış. Dedi ki üyegeler kim, tayinlen geldi kim, kvartiramı kursat. Diyendik ki kursatıp, düşündürüp, hangi sıfatla kılın yapıyorlar, hamasını kursatıp bir vakit bizde. Boshpanasidan ayrilib ko'chada qolgan aholi umid bilan kutayotgan bu uylar joriy yilning sentyabr oyida topshirilishi kerak bo'lgan. Biroq ko'rib turganingizdek, qurilish ishlari hali ham davom etmoqda. Masalani chuqurroq o'rganganimiz sari shahar hokimiyati mutasaddilariga beradigan savollarimiz ko'payib bormoqda. Muammoga aniqlik kiritish maqsadida shahar hokimligiga bordik. Tushdan keyin bo'lishiga qaramay, hokim va uning o'rinbosarini idoradan topa olmadik. Telefon orqali bog'lanishga to'g'ri keldi. Bu gal ular Chinozda ekanliklarini aytib, bir soatda boramiz deb va'da berishdi. Biz ularni 1,5 soat kutdik. Hokimiyat xodimi hokimning qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosari kela olmaydi deya iymanibgina uzr so'radi. Biz ko'p kutgan vaqtimizga achinmadik. Va'da va'daligicha qolib ketganiga ham hayratlanmadik. Hech bo'lmasa, hokimiyat vakillaridan jo'yali javob olib, intizorlik bilan 6 oydan buyon natija kutayotgan fuqarolar dardiga oz bo'lsa-da darmon bo'larmikimiz degan umidda edik. Fuqarolarning hokimiyatdagilar bizni hatto eshitmaydi degan e'tirozi haqiqatan ham haqli ekanligiga ana endi amin bo'ldik. Ko'tarilgan masalalar ochiq qolishi mumkin emas. Axir uning ortida 42 ta oila turibdi.
ularning dardini ko'rib, his etib, o'z holiga tashlab qo'yishni o'zimizga teng ko'rmadik. Tasvirga olish ishlari yakunlangach, deputat Yangiyo'l shahar hokimi bilan uchrashishga muyassar bo'ldi va ko'tarilgan barcha masalalar yuzasidan hokim bilan suhbatlashdi. Shahar hokimi bilan bo'lgan uzoq muzokaralarimiz natijasida biz oilalarni qisqa fursatlarda o'sha yangi qurilayotgan ko'p qavatli uy-joylarga ko'chirish masalasi bo'yicha bir to'xtamga kelishga erishdik. Demak, ularni bildirishicha bu joriy yilni 1-noyabrgacha bitkizilib, demak, oilalar o'sha joylarga ko'chiriladi. Shahar hokimligi shu vaqtgacha mana shunday qo'liga hujjat bermaslikni asosiy sabab deb ko'rsatgan holat bu oilalar o'zlari tanlagan uy-joylarda vaqt o'tib, boshqa o'sha xonadonlarga o'zgarish xohishi va jarayonlar ketayotganligi, shu bilan birga ayrim oilalarda o'sha yangi farzandlarni dunyoga kelishi o'z-o'zidan har bir oila a'zosini o'sha sonidan kelib chiqqan holda o'sha uy-joyni xonalarini belgilash talab qilar ekan. Shu boisdan haligacha to'xtamga kela olmayotgandik deyishdi. Lekin mana shu suhbatimizdan keyin mana shu narsaga kelishildiki, uzoq bir haftaning ichida shahar hokimligi har bir oilani qo'liga kim qaysi xonadonda o'sha yashashi, qaysi uy-joyni olishi haqida aniq qo'llariga hujjatlarni taqdim qilishadi. Ya'ni ma'lumotnoma sifatida. Va keyinchalik ko'chib kirgandan keyin uni o'zlarini o'sha nomiga rasmiylashtirish jarayonlari ham amalga oshiriladi. Eng muhimi, har bir oilaga boshlang'ich badalni mahalliy byudjet hisobidan to'lab berilgan har bir oilaga. Undan keyin, demak, 20 yil davomida uni foizlar va kredit summalarini Yangiyo'l dehqon bozori ma'muriyati o'zini bo'yniga olgan qaror bilan, demak, ular amalga oshirib boriladi ular tomonidan. Har bir o'sha xonadonni o'sha egasiga hujjat beriladimi va undan tashqari ular ko'chib kirgungacha bo'lgan davr davomida bu masalani o'zim shaxsan nazorat qilib boraman. Nimaiki aholini yana e'tirozli masalasi bo'lsa va asosli bo'lsa, ochig'i bu bo'yicha tegishli organlarga kerak bo'lsa boshqatdan muzokara olib boramiz. Agar shahar darajasida bo'lmasa, buni viloyat, balki respublika darajasidami doimiy nazoratda olib borishga va'da beraman. Yangiyo'l shahridagi Farhod Bezuglov Sergey xususiy uy-joy mulkdorlari shirkati Fayzli mahallasida joylashgan 15 ta ko'p qavatli xonadonlarga xizmat ko'rsatadi. Mamlakatimiz prezidentining joriy yil 12-iyulda imzolagan Respublika iqtisodiyoti tarmoqlari va ijtimoiy sohalarni 2018-2019 yillar kuz-qish davrida barqaror ishlashga kompleks tayyorlashni ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan xususiy uy-joy mulkdorlari shirkatlariga tijorat banklaridan kreditlar ajratilishi belgilab berilgan. Farhod Bezuglov Sergey xususiy uy-joy mulkdorlari shirkati raisining deputatga qilgan murojaatiga ko'ra, u rahbarlik qilayotgan shirkat Xalq banki Yangiyo'l shahar filialiga biriktirilgan bo'lib, shu kunga qadar belgilangan kredit summasining 46% o'tkazib berilgan xolos. Kuzning dastlabki oyi oxirlab borayotgan bir pallada shirkat rahbari uylarning ta'mirtalab bo'lgan tom qismini yangilashga ulguradimi? Hozirgi kunda bizga tegishli bo'lgan 15 ta ko'p qavatli uydan 5 ta ko'p qavatli uy tom qismi eski o'sha oldingi qurilgan paytda qilingan shifer qoplamasi bilan to'xtab turibdi. Endi bu shiferlarni almashtirishimiz uchun Xalq banki tomonidan iltimos qilardimki, qolgan kreditlarni, mablag'larini tezroq chiqarib berilsa, xudo xolasi tezroq bartaraf qilamiz. Hokimiyatda majlis bo'lib o'tdi, Upravlyashchi bank o'tirgan, ular so'z bergan, shu 5-chisodan 10-chisogacha to'liq hamma kreditni birinchi etapini chiqazib, 10-chisodan 20 sentyabrgacha ikkinchi etapni chiqarib beraman degan va'dalarni berishgan. Ishlarni yakunlashga hech qancha vaqt qolmaganligini anglab, nega kreditlar o'z vaqtida ajratilmaganligini bilish uchun Yangiyo'l shahar Xalq banki filialiga tashrif buyurdik. Bank boshqaruvchisi yig'ilishga ketganligini, uning o'rniga o'rinbosarlari ma'lumot berishini aytishdi. Ammo o'rinbosarlar kameradan cho'chidi shekilli, bankning kredit bo'limi mudiridan masala yuzasidan izoh berishlarini so'radi va u quyidagicha javob berdi. Hamma bank 100%dan kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish uchun shirkatlarga pul chiqarib bergan kredit. Sizlar 46% chiqargansizlar. Bu dushanba kuni dastur srogi tugaydi. Nega hamma bank chiqardi? Nega sizlar chiqarmayapsizlar? O'shani hozir boshqaruvchimiz kelsa-ki, boshqaruvchimiz aniq sizga javob beradilar-da. Ularda hamma ma'lumot bor. Kredit bo'lim boshlagansiz, kredit ham ma'lumot bor. Unda boshqa sabablar ham bor-da. Bitta mening gapim bilan bitta degan narsa emas-da-ki. O'shaning uchun boshqaruvchi kelsa, o'z o'rniga gaplashilik deyapman-da. Rahbarlar biladi deya ma'lumot berishni istamagan bank xodimi bilan bo'lgan suhbatdan so'ng hech qancha vaqt o'tmay bank boshqaruvchisi xonaga kirib keldi. Masalani eshitib, bunga yolg'iz deputatning o'ziga tushuntirish berishini aytib, xonasiga kirib ketdi.
Интервью берешь на стамаген банк башқаруvchisining xohishiga ko'ra, камера ва журналистларсиз бўлиб ўтган суҳбатдан сўнг, депутат банк башқаруvchisining муаммо юзасидан билдирган фикрларини quyidagicha баён қилди. Банк бугун ўша тўлов қобилиятини йўқлиги ҳақида асослантирилган маълумотларни берамиз деб ўша ваъда беришди. Бу маълумотлар олгандан кейин ўша ҳукуматни белгиланган дастур билан бу қанчалик мос келади, мос келмайди. Бу масалада, демак, Халк банкини ўша вилоят республика раҳбарияти алоҳида мурожаат билан чиқамиз. Керек бўлса депутатлик сўрови киритишга тўғри келади. Аҳолининг тўлов қобилияти бор, йўқ деган масалани бугун муҳокама қилишни ўзи тўғри эмас. Сабаби бу ишлар дастур қабул қилингунча ҳисоб-китоб қилиб, аниқ нуқтаси қўйилган. Демак, бу ерда банк эътирозсиз ўша аҳолига ишониб, бу маблағни ажратиб бериш керак. Қисқа муддат қоляпти. Агар банк бу ишларни пайсалга ҳисоб чўзадиган бўлса, албатта, куз қиш мавсумида белгиланган ўша кўп қаватли уйларда талафотсиз бу мавсумдан олиб чиқишда имконияти бўлмайди. Shu boisdan qisqa muddat ichida Xalq bankining rahbariyati bu masalaga jiddiy e'tibor qaratishlari kerak va belgilangan mablag'larni ajratib berishlari kerak. Bu yerda kafolat sifatida, demak, tashkilotlar ham belgilangan. Bu paytda masalani paysalga solish hech kerak yo'q va bu mantiqsiz holat. Deputatga ijtimoiy tarmoq orqali bo'lgan murojaatlardan yana biri Fayzobod mahallasining ichki yo'llarini asfalt qilish va obdonlashtirish bilan bog'liq ekan. Holatni o'rganish uchun deputat Fayzobod mahallasidagi Ermatov ko'chasiga bordi. Ushbu mahalla obod mahalla dasturi asosida obdonlashtirilishi rejalashtirilgan. Ammo ko'rib turganingizdek, ishlar oxiriga yetkazilmagan. Suv quvurlari yotkazilgan, ammo uning quduqlari o'rnatiladigan joylari hali ham ochiq. Ko'cha tor bo'lishiga qaramay serqatnov. Ushbu ochiq turgan quduq o'rinlari avtoulovlarning qatnoviga xalaqit qilmoqda. Qolaversa, ko'chani asfalt qilish ham mana bir necha oydirki paysalga solib kelinmoqda. Hashar yo'li bilan olib borilgan tozalash ishlaridan chiqqan chiqindilar ham olib ketilmagan. Vaziyatni o'rgangan deputat muammoni joyida hal qilish uchun mazkur masalaga mas'ul bo'lgan tashkilotlar vakillarini shu yerga chaqirdi va aholi e'tirozlarini hal qilish bo'yicha tegishli ko'rsatmalar berishi natijasida muammoga yechim topildi. Hozirgi ushbu ko'chani Ermatov ko'chasi loyiha ekspertiza hujjatlari ishlab chiqilgan. Hamda u Toshkent viloyatida mintaqaviy yo'llar bilan buyurtmachi Yangiyo'l tuman avtoyo'l bilan birgalikda shartnoma asosida shartnoma qilingan. Pullari ham mablag'lari moliyalashtirilgan bo'lib, sentyabr oyida kapital ta'mirlash ishlari olib boriladi. Odamlarni o'ylantirayotgan muammolar muammoligicha qolib ketishi kerak emas. Dasturimizning bu galgi sonida ko'tarilgan muammolarning keyingi holati yuzasidan ham alohida lavha tayyorlashni reja qildik. Bizni kuzatib boring. Yuqorida ko'tarilgan mavzuga yana qaytamiz.